Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Nega deylik o'sha Singapurni bugun misol qilib olamiz. Asos bor. Bitirgan 5 yil o'qigan bola dunyoni manaman degan davlatda uni sug'urib olib ketishadi. 1000 dollar ko'zini ostiga olib qo'yar ekan. Nimaga bizda 5 yil bitirgan talaba kechirasiz dars beryapti? Rus tilidan deylik, uni ko'chadagi eng bir umuman pedagogika shu rus tilini bitirmagan odam 1000 marta undan yaxshi. Lekin diplomi bor, verbalit ptitsa bor, ribetishka bor. Bu sharmandalik-ku. Bu tizim bilan qanaqa qilib biz zo'r o'qituvchilarni tarbiyalaymiz? Chunki biz sizlardan taklif kutyapmiz. Ha. 5 yil 4 yildan oldin juda ta'lim sohasida keskin buni tan olish kerakda islohotlar amalga oshirilyapti, lekin bu sohada o'sha eski tizimni sindirishni iloji bo'lmayapti. Mana Farmon aka guvoh, Rustam aka Xolmurodov aytayapti. Nuroniy odam. Men deydi, agar 100 ta kirgan bo'lsa, shu 100 ta bitirmasa hisobotimda pastga tushib ketaman deyapti. Demak, bu haligi verbalit ptitsalarga ham diplom bera. Bu sovet davridan qolgan. Nima chet elda 60% bitiradi. 40% ketib qoladi. Bu bilan ballas chiqaraveramiz-ku yana. Yana chalasavod. U biladi, kirib olsa bir bola qilib bitirishini biladi. Lekin chet elda 3 bilan bitirmas ekan, ularga diplom bermas ekan. U bilasizmi, qanaqa qilib xirurg 3 olib bitirish mumkin? O'qituvchi ayniqsa 3 olib bitirishi mumkin. Bu millatni mayib qilish bilan barobar. O'sha bola ham keyin tuyaqushni verbalit tutsa deydi bechara. Ribetishka deydi. Sharmanda qiladi. U men o'qituvchini ayblamoqchiman. Tizim shuni aybdor. Mana biz o'qigan paytimiz burnimizni yerga ishqab o'qitishardi. Atrobatga topshiraman deb o'lib ketardi. 2 oylik yetardi. Yo'q, o gap oylikda emas. Bu bari nimaga sovet davrida ham ko'p emasdi o'qituvchi. Biz universitetda ishlaganda boshda 70 so'm 80 so'm pul olardik. Bu sizga zo'r mavzuni ko'tardingiz. Mana shu masala bo'yicha xususiy sektor tomonidan biz bir loyiha ishlab chiqyapmiz. Ya'ni oliy ta'limni o'rganib chiqsak, biz doim kadr bilan o'qitish tizimini doim bog'lashimiz kerak. Uni alohida qarab bo'lmaydi. Albatta. Mana oliy ta'limda o'rganib chiqsak, oliy ta'limda adil kadr, mana HR dedi, chet el nimasida HR tayyorlash fakultet, HR zo'r HRlar tayyorlaydigan loyiha yo'q ekan. Ana endi biz xususiy sektor, mana prezidentimiz aytayaptilarki, chet eldan filiallarni olib kelinglar, universitet filiallarini. Ana endi hozir biz shu loyiha ustida ishlanyaptiki, chet eldan aynan adil kadr, o'sha HR sohasini tayyorlab chiqaradigan yo'nalish olib kelmoqchimiz. Mana davlat strukturasida olib qarasak ham HR sohasiga hali o'tilgani yo'q. Davlat strukturasi nima deyiladi? Adil kadrmi? Kadrlar bo'limi. Kadrlar bo'limi. Birinchi o'rinda biz yaxshi kadr izlayapmiz, izlamoqchimizmi? Kadrlar bo'limini o'zgartirish kerak. Kadrlar bo'limi bu bir filtr bo'limda. Kadrni bir filtrdan o'tkazadigan bo'lim. Demak, biz birinchi filtrni tozalasak, ana undan keyin o'sha filtrdan yaxshi kadrlar o'tishni boshlaydi. Shunday ekan, biz taklif dedingiz boya, taklif shundan iboratki, o'sha HR tayyorlaydigan loyihani ishlab chiqish kerak. Agar bu loyihada davlat strukturasida kamchiliklar bo'lsa, xususiy sektor bilan hamkorlik qilish kerak. Siz xususiy sektor jamiyat qurilish akademiyasidanmisiz? Yo'q, men o'quv markaz rahbariman. U taklif qilingan ular davlat va jamiyat. Mana bularga taklif bering. Mana bular bor. Bular nimadir O'zbekistondan, lekin HR tayyorlaydigan mutaxassis qidirsak, uje xato bo'ladi. Sizga savol. Mana ertalab ko'rdim men bir yigit, o'zbek yigit New Yorkda intervyu berdi. Men kelganimda farrosh edim restoranda dedi. Turibdi YouTube'da. Hozir dedi, men New Yorkda dedi, taksichilarga mashinani ijara beradigan katta kompaniyani boshlig'iman dedi. Amerikada dedi, tilni yaxshi bilsang, intilsang, hammaga to'layor. Hamma o'zbekistonliklar o'rnini topayapti dedi. Chunki biliming bo'lsa bo'ldi dedi. Amerikada boshqa mezon yo'q. Nima, bizda bilimli odamlar kam deb o'ylaysizmi? Ularni qanday qilib shaffof tayyorlash va tanlash mexanizmi bormi hozir? Aka juda ham chiroyli masalani ko'tardi bizdan oldingi ishtirokchi. Haqiqatdan ham xorijiy mamlakatlarda vazirliklar tashkil qilingan aynan inson resurslarini boshqarish bo'yicha. O'sha Janubiy Koreyani olamizmi yoki Birlashgan Arab Amirligi, mana bizga yaqin hamkorlik qilgan Malayziyani olamizmi?
mahsus vazirlik bor. Bizda aynan davlat boshqaruvi sohasida, mana davlat fuqarolik xizmati tizimida davlat kadrlar siyosatini amalga oshiradigan mahsus agentlik tuzildi. 2019-yilda prezident huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi demak ish boshladi. Mana 1 yil davomida agar biz mana shu agentlikning faoliyati bilan tanishadigan bo'lsak, maqtanadigan jiddiy o'zgarishlar bor. Lekin bitta muammo bor, bu ommaviy ravishda joriy qilish mana shu pandemiyani ta'siri tufayli ommaviy joriy qilishga endi bosqichma-bosqich o'tilyapti. Ya'ni bu nima? Barcha davlat xizmati tizimiga meritokratiya prinsipi bor. Butun dunyoda bu ishlaydigan prinsip, ya'ni eng munosib bo'lgan, mana bu yigitimiz aytgandek, eng qobiliyatli, eng kuchli kadrlarni tanlash tizimi bizda joriy qilindi. Sinov tariqasida 2020-yildan boshlab 6 vazirlikda, 12 viloyatlarimizda, Toshkent shahar va o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasida demak, ayrim hududlar tanlab olinib, sinov tariqasida meritokratiya tanlov tizimi asosida kadrlarni tanlashga o'tildi va bu bosqichma-bosqich barcha vazirliklarni qamrab olinmoqda. Bu endi davlat xizmati tizimida. Endi shu bilan birgalikda davlat fuqarolik xizmati tizimiga kirmaydigan o'sha davlat xo'jalik boshqaruv organlari bor deymiz yoki katta-katta gigant korxonalar bor deymiz. Mana shu tizimlarda ham bu tizim joriy etilyapti. O'sha banklar bo'ladimi, boshqa o'sha iqtisodiy yo'nalishda ishlaydigan tashkilotlarda ham meritokratiya prinsipi qo'llanilmoqda. Bu endi sizga savol bersam bo'ladimi? Marhamat. Qarang, mana tizim yo'lga qo'yildi deyapsiz-da, baribir yana olib qochardik bo'lib, umumiy gap bo'lib qoldi-da. Aniq ayta olasizmi, o'sha HR sohasida kadrlar tayyorlashdi, qanaqa mutaxassislar jalb qilindi? Mana siz aytyapsizki, Arab amirligi bilan, mana biz ham Arab amirligi bilan hamkorlik qilamiz-da. Mana O'zbekistonga hali rekruting yo'nalish kirib kelgan yo'q. Endi shunga harakat bo'lyapti. Mana biz o'tgan yil mana Arab amirligiga tashrif buyurdim, O'zbekiston delegatsiyasi bilan birga. O'sha rekruting sohasida u yerda zo'r mutaxassislar bilan biz fikr almashinuv bo'ldi-da. Biz Mehnat vazirligi bilan. Siz bir aniq ayta olasizmi, mana Arab amirligidan qanaqadir mutaxassis jalb qilindimi? Rahmat. Mana so'nggi 2019-yilning oxirida prezidentimiz farmon chiqqan bo'lsa, 2020-yil davomida bir qancha ishchi guruhlari borib tajriba almashib keldi. Endi o'sha rekruting xizmatlari bizda bitta muammo bo'ldi, xabaringiz bor, o'sha xususiy bandlik tashkilotlari tuzildi. Buni xizmatlaridan davlat tashkilotlari ham foydalanishi mumkin va xususiy demak tashkilotlar ham foydalanishi mumkin. Lekin ming afsuski, bizda bilasizlar 60 ko'p tashkilot o'sha Mehnat vazirligidan litsenziya olib faoliyat boshlagan bo'lsa, mana hozirgi kunda juda ko'pchiligi yopilib ketdi. Nima uchun? Hammasi firibgarlik bilan shug'ullangan, fuqarolarni aldab pulini olgan, mana shunaqa ishonchiga kirib, o'ziga berilgan imkoniyatni suiiste'mol qilish holatlari bor. Endi bu taraqqiyot bo'lar ekan Quddus aka, hamma narsa yengil bo'ladi, oson bo'ladi, hamma narsa gullab ketadi deb ayta olmaysiz. Sizga afsuski imkoniyat beriladi, lekin fuqarolar yaxshi tomonga. Mana Singapurni misol keltiraman. 5 sinf bolalariga Singapurni prezidenti, men sizni qo'llayman. Li Kuan Yu, mo'jiza qildingiz, mo'jiza qilganim yo'q degan. 2 ish qildim degan. Bugun Singapurni o'rganaylik. Bitta mitti mamlakat dunyoni lol qoldirdi. 5 yilda turib oldim degan. O'qituvchini qo'y martabadan osmonga chiqarib qo'yib vazifa berdim. 5 yil, endi oliy ta'lim 5 yil. Kechayu kunduz o'qitib bo'lsa ham menga kuchli avlod tarbiyalab berasan, tamom. Lekin oyligini ham ko'tardim, hamma narsa qildim. Keyin halollik vaksinasini DNKsiga singdirasan. Vatanparvarlik deydi-ku, birovni ensasi qotadi. Ha, ular vatanparvar. Ikkinchi shafqatsizlarcha faqat iste'dodli kadrlarni joy-joyiga qo'ydim. Kimki siyosatimga qarshi bo'lsa, hammasidan voz kechdim. Qarindoshimdan ham, do'stimdan ham. Mana o'qituvchi qildi mo'jizani. Mana eng oddiy haqiqat bizada bormi, masalan, kadrlar ko'p, shaffof mexanizm. Ularda ishonadi, 5 yildan keyin amal pilla poyasini 5-chi zinasida bo'laman. Ishlayapti-da. O'zbeklar aytyapti. 10 yildan keyin men Amerikada boshqaruvchi bo'laman deydi. Menga qaramaydi deydi. Nega? Haligi rangimga qaramaydi deydi. Faqat bilimimga qaraydi. Amerika shuni evaziga rivojlanyapti. Bizda bormi shunaqa mexanizm? Men so'rayapmanda, umid qilardim shunaqa bo'lsin endi. Bog'cha mudirasiga ham men eshitganman, shuncha beradi chunki u nimaga beryapti pul? Bir necha ming dollar. Ertaga shu go'daklarga ajratilgan go'shtni o'g'irlaydi. Hatto savunlarni o'g'irlaganini ko'rganman. O'zimiz ko'rdik-ku mana. Televizorda ko'rsatdik-ku. Haligi nima deydi? Axlat tashlaydigan joylarga yashirib qo'ygan.
Mayda tasmachilik. Ha, ha. Direktor ikkita u yoqqa ketaveradi. Shu korrupsion imkoniyat bor uchun ko'p noloyiq odamlar hamma demaymiz, astag'firulloh. Shu ishlarga tiqtida, shular rasvo qildi. Oxir maktabgacha ta'limni yeb bitirishdi. Buzib yeb tekislashdi, endi mana xudoga shukr qayta tiklanyapti. Qanday buni chorasini qilasizlar? Nima qilsa rahbar xuddi haligi Singapurdagi kabi nima deydi? Ko'zoynakli ilonday qo'rqar ekanda korrupsiyadan. Bir marta tushib qoldimi ro'yxatga ketdi. Ikki dunyoda ishlay olmas ekan. Endi ish beruvchi ham vaqtincha odamda bunday olganda, to'g'rimi? Bu mamlakat taqdiri haqida gap ketganda bitta odamni nozil firog'i kerak emas. Savolga qaytsa, mana joylarda g'alati videolar tarqalyapti. Hozir, hozir. Farmon aka, joylarda g'alati ijtimoiy tarmoqlar qanaqa ayollarni iplos, maraz deb bu shu asrga to'g'ri keladimi? Shu menejment deyapti. Siz nima dedingiz? Hali qanaqa so'z ishlatdingiz hozir? Shunaqa davrda endi sizlarda bir mexanizm bormi? Mana joylarda rahbarlar qanday ishlayapti va ularni faoliyatini xolis mezon ham kerakda. U rahbar ishni boshlagandan keyin bo'ldi, men o'tib oldim, nima qilsam qilib, siz aytdingizmi? Xodimlarni zo'rlayapti deb. Quddus aka, o'sha boshqaruvchi bizda rahbarlar nima qilsa qiladi deb xolos dedigina. Bizda qonunchilik bor. Lekin ming afsuski, amaliyotda ayrim o'sha xizmatchilarimiz bilmaydi. Masalan, 2016-yilda o'sha har bitta davlat xizmatchilarini odob-axloq qoidalari tasdiqlangan. Har bitta davlat organida odob-axloq komissiyasi tuziladi. U davlat xizmatchisi ustidan bo'layotgan shikoyatlar bo'lishi mumkin. Davlat xizmatchisining boyagidagi muomalasi, odob-axloqini buzish holatlari bo'lsa, uni mustaqil komissiya ichki ko'rib chiqib, keyin unga jazo qo'llash masalasini rahbarga qo'yadi. Xo'p, endi bitta savol. Endi ko'p eshitdik, ko'rdik. Ba'zi hollarda deydi, yumshatib, shu katta amaldorni bolasi baribir katta amaldor. Yo gap noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'risini aytish kerak-da. Hadeb endi yolg'on gapirib endi hozir sizni yangi tizim ishga tushsa, u vazir bo'lsin, juda katta amaldor bo'lsin. Uni bolasi o'tib ketib qolmaydimi yumalab? Hali misolda endi shunaqa faqat bilimiga qaraladimi yo baribir tashqi tas chetelda yo'q ekan. Men buni ishonch bilan aytayapman. Baltiq bo'yi mamlakatlari ham bu joriy qilindi. Skandinaviya mamlakatlari boshqa haqida gapirmasa bo'ladi. Ularda faqat o'zbek bolalar, o'zbek bolalar sizga o'tmasligi. Tez mehnatga uchyapti tepaga, amalga. Lekin bu yerga kelsa u mardikorlikdan boshqa qismati yo'q. Assalomu alaykum. Men Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti talabasiman. Avvalambor bitta narsani ta'kidlab o'taylik. Men har bitta masalaga to'xtalib o'taman. Birinchisi, O'zbekistonda Alibaba'da ham yoki boshqa dunyo tanigan internet magazin yoki kompaniyada ishlaydigan bizda o'zimizda masalan talabamiz. O'zim ham tanishim bor. Ammo buni siqib aytqim yo'q. Alibaba'da kompaniyada ishlaydi. Endi bitta savol bor. Hamiladan eshitaman. O'zbekistonda kadrlar muammosimi yoki mutaxassis kadrlarni olayotgan maoshimi? Ana o'sha kadr ishga keladi. Lekin olayotgan oyligi yetyaptimi? Birinchi masala. Ikkinchi masala. Antikorrupsionniy unaqa organizatsiyalardan ko'ra, masalan, Yaponiyani taktikasini olaylik. Singapur yangi davlat. Yaponiya 2-chi jahon urushidan keyin, o'zim tarixchiman, rivojlanishi to'xtamayotgan har bir sohadagi yirik davlatlardan hisoblanadi. Shunaqa tizimki, Yaponiyada o'qitgan o'qituvchining oyligi, maktab ta'limi, hozir bu yerda ko'p narsa oliy ta'limga kelib tushadi, lekin oliy ta'limda unaqa emas. Oliy ta'limga yetkazib berayotgan produkti boshda kim turadi? Maktab. Maktabga kelayotgan produkti, maktab ta'lim vazirligi. Lekin maktabda o'qimagan bola o'sha ruski qanaqa topshirdi? O'sha russi bitirib chiqdi deyapsiz. Verbalyoda unaqa. A u qanaqa kirdi? Maktabda o'rganmadimi? Masalan, qonun bo'yicha Yevropa toki bitirgan maktab o'quvchisi xuddi shu yo'nalish bo'yicha universitetga kiradi. A u maktabda nima o'rgandi? Nimaga o'qituvchi 40 minut hujjat bilan shug'ullanish kerak, dars o'tmasi kerak? Nimaga? O'zingiz shu savolga bizga. Albatta. Siz pedagogika universitetida-mi? Ha, albatta. Javob bering siz. Mana endi ko'ringlar. Har bir muammoni yechimi u xalq suv xo'jaligi yo arxitektura yo hamma narsa o'qituvchiga kelib taqaladi. Qachonki har bir shaxs vazirmi yoki undan kattasi yoki kim bo'lsa qat'iy nazar o'qituvchini hurmat qilsa, o'qituvchini hurmatini joyiga qo'ysa, mayli o'sha oldingi yillarni aytib o'tsinlar, o'qituvchi oliy ta'limda unaqa diplomni galstukka qo'yib, nimaga qildi?
unda shunga ehtiyoj bo'lgandan qiladi. Bekordan bekorga qilmaydi. Nimaga qaysidir kompaniyani boshlig'i o'qituvchini hurmat qilmaydi? Nimaga qaysidir kompaniyani yoki tashkilotni boshlig'ini bolasi o'qimay turib 5 oladi? A o'qituvchi nima deya oladi unga? O'qituvchini kim eshitdi? A hozirgi yillarda masalan o'qituvchini hurmati oshadi, lekin u darajaga yetganimiz yo'q. Yaponiyada masalan o'zimni o'rtog'im o'qiydi. Tokyodagi universitetda. O'tdi o'qituvchini hurmati shu darajadaki. Imperator darajasida. Imperatorda, a oyligi bosh vazir darajasida. Hamma narsa, har bir sohada biz korrupsiyani yengmoqchi bo'lganmizmi? Birinchi bo'lib o'qituvchini ehtiyojini qondirishimiz kerak. Hech qaysi tashkilot o'qituvchi o'zini gapini o'tkazmasligi kerak. Faqatgina meni bitta e'tirozim bor. Men ham 1000 dollar olishni orzu qilaman. Lekin 1000 dollar hammamiz olishimiz uchun 1000 dollarlik yalpi ichki mahsulotimiz ham bo'lishi kerak. Albatta. Endi qara, hozir biz sovet davrida o'qituvchi deb kitoblar bo'lardi. O'sha o'qituvchilarimiz boymasdi. Qishloqda, lekin shunaqa o'qitardi 6 oy paxtada bo'lsak ham bizaga o'shalar bilim bergan. Hozir mayli bir 2 3 4 yil faqat oylik ham ko'payapti, prezidentimiz aytdi, beraman dedi. Lekin yaponlar ko'rganmiz oshindi, bir piyola guruch bitta oylik o'shalar o'qidi-ku. Hozir bir o'qib 5 yilda 5-sinf bolalar 5 yildan keyin Singapurni bolalarday olib chiqishimiz mumkin-ku. O'qitaylikda kim pul o'shalar o'zi rivojlantirib yuboradi. Bitta masalan biznes oylik kamakan deb tashab qo'ysam, oylik kamakan emas, bitta narsada Babirga 5 ta qo'l barobar emas. Siz aytayotgandek fidoi o'qituvchilar haligacha bor. Juda ko'p. Ayniqsa mana bizani universitetda bu masalan o'zim talabaman. Faxriy yorliq dedilar. Faxriy yorliq unaqa narsalardan biz ham masalan juda ko'p taqdirlar. O'zim yil talabasi bo'ldim masalan va boshqa narsalar har bitta universitet tomonidan beriladi. Lekin universitetga kelayotgan talaba bu tegi qatdan boshlanmoqda. Uyi betoni bo'lmasa, tom zo'r bo'lgani foydasi yo'q. 7-dekabrda aynan Germaniyadan mutaxassis kelyapti. Nega kelyapti? Chunki 2019-yil prezidentimiz o'tga tashrif buyurdilar. U o'tda aytdilarki, 32 mingta loyihani yuqori darajada bitiruvchi mutaxassislar kerak bizga dedilar. Siz aytayotgan gapga 100% qo'shilaman. Ya'ni 100 mingta o'qituvchini yarata olmaymiz hozir. Lekin nima qila olamiz desiz, mana hozir Germaniyadan kelyotgan odam nima qilyapti? U kelyapti, bu yerda taxminan 100 ta odamga dars beryapti. Ya'ni xalqaro darajada menga ish qilishing kerak, PMP degan produkt bor. O'sha PMP yo'nalishida project management professionals deydi. Mashinasini, loyihalarni qanaqa bajarish to'g'risida. Nega bunaqa bo'yapti desangiz, chunki qarorlar chiqyapti-da, qarorlar oxiriga bormasdan, amalga bajarilmasdan ketyapti. Endi u loyihani o'sha boshidan oxirigacha boshlash, bajarish uchun u odamni mutaxassis qilib olib kelyapmiz. Undan maqsad nima? Xuddi qatuvni tayyorlayotganda bitta qatuvdan ikkinchi sutga tomizg'i qilasiz, tomizg'i tashaganingizda bu qatuv bo'ladi. Ya'ni o'sha Germaniyadan kelayotgan odam shu tomizg'i bo'yapti. Ya'ni biz o'sha tomizg'ini tashiluvdi, o'sha o'qituvchilar, o'sha trenerlar u narsani keyin qolgan xalqqa yetkizsin. Ya'ni aytganingizda o'sha yalpi ichki mahsulot o'zimizdan kelib chiqamiz, o'zimizdan kelib chiqayotganligimiz sababli bu narsani o'sha yo'lga qo'yib, mana dekabrda 7-dekabrdan 20-dekabrgacha bo'ladi. Palon pulni olib ketadi. Lekin maqsad o'sha loyihalarni o'sha davlat organidagi yoki boshqa odamlarga hoy baraka topkurlar, loyihalar mana qanday ishlaydi deb tushuntirish maqsad. Nega? Chunki qaror chiqyapti-da, qaror oxirigacha bajarilmay qolib ketyapti. Bundan nima ma'no desa, aynan o'sha kadrni qila olmasligi kelib chiqyapti. U bilmaydi daje xalqaro darajada qanaqa bo'lishini. Hozir universitet jasorati ham yetmaydi. Da, jasorati ana deydi, qo'rqib o'tiramiz-da deydi. A senga aytyapti endi o'zgartir, hamma sohani egasi bor-ku. Ta'lim egasi boshqa. Buniga zid. Yoki uni manfaatiga zid. Endi eskicha yaxshida 300 ta hisobot olib keldi-da, u o'qimaydi. Bo'ldi, endi qarang, mana hozir bularga 100 ta bitiryapti deydi. Shuncha mutaxassis diplom ko'p. Mutaxassis yo'q. Bularni gaplariga qo'shilaman hozir. Nega? Sababi o'qishni bitirib chiqayotgan talabalar, ular talabalar xohlayotgan tadbirkorlar yo'q, yoki ishga kiradigan joy yo'q. A tadbirkorlar tarafidan qarasangiz, kerakli kadrni o'zi yo'q. Orasida katta bo'shliq bor. Mana mana shu bo'shliqni kamaytirish maqsadida qilinyapti. Ya'ni mana hozir Bekzod aka aytdilar, o'sha narsani kamaytirish. Oddiy misol mana Ibrohim aka, men o'zim bilaman. 2000 tadan oshiq tadbirkorlarga bilim darajasini berib, voy baraka topkunlar. Tizim mana qanday ishlaydi? Mana qanday qilsang rivojlanasan? Yoki mana qanday qilsang, mana darajaga chiqasan degan bilimni berilyapti. Endi hozir korrupsiya desangiz, korrupsiya chasni, ya'ni xususiy sektorda yo'q, bo'la olmaydi ham. Unga na diplomi kerak uni, na boshqa narsasi kerak. Korrupsiya asosan kerak. Unga mutaxassis kerak. Korrupsiya asosan davlat tizimida bo'ladi. Nega?
Sababi endi bitti. Agar ochiq gaplashiladigan bo'lsa, chunki davlat tizimida unga byudjetdan pul tushadi. Ya'ni u hech qachon o'ylamaydi, bu byudjetdagi pulni palon darajaga olib chiqaman. Uni maqsadi tushgan pulni xarajatini ishlatish kerak. Ya'ni tribalizerni o'shani olish. To'g'ri taqsimlash kerak. To'g'ri taqsimlash kerak. Chunki u mashina toqqa tez yurar ekan. Tavba qildim buni. Aynan shu muammoni hal qilsang, bu narsa yo'lga tushadi. Captiva bo'lmasa ekan hozir. Tog'da o'zi chiroq yo'q deydi, lekin tushuntiryapti, toqqa chiqqani bu mashina tez yurar ekan. Saka Germaniyada Nazobat ko'rsatuvda mana 4-5 marta qatnashayotgan bo'lsam, doim bitta aniq fakt bilan kelyapman, xudoga shukr. Marhamat. Ya'ni hozir shu ko'rsatuvingizda ham haqiqiy munosabat bo'lishi aniq fakt. Hozir bular aytayaptilar. Maktab aybdor. Ular aytayaptilar, maktab aybdor. U qachongacha biz haligi haqiqiy muammoni men sizga qilib yuramiz. Hamma o'zidan o'zini sabab holatiga qo'ysin. Hali oqibat holati bo'lib qolyapti-da, men siz aybdor, bu aybdor, bu aybdor. Ota-ona ham o'ylasin salgina. Lekin to'xtang, gapni bo'lmang. Endi qani, oxirgacha tugatib olaying. Chunki oldi qochdi bo'lib qolyapti-da bu yerda gap. Marhamat. O'qituvchi zo'r bo'lish kerak. O'qituvchini kim ishga oladi? Qani rektor, rektorni kim qayta ishlayapti? O'qituvchini kim ishga oladi, azizlar? Universitet aytayapsiz, hozir ustoz siz aytayapsizki, universitetga maktab kadr yetkazib beradi. Bu noto'g'ri gap. Maktab kadr yetkazib bermaydi. Kadrni universitet yetkazadi. Diplomni kim beradi? Kadr yetishtirish uchun diplomni kim beradi? Oliy ta'lim beradi. Oliy ta'limda kim dars beryapti? Qanaqa o'qituvchi dars beryapti? Qanaqa bilim beryapti? Mana sizga. Rektordan ayb qo'ysak bo'ladimi? Rektor filtrdan o'tkazyaptimi o'qituvchilarni? Gapni bo'lmay turing-da, endi oldi qochdi gap bo'lib qoldi, men aniq faktda aytayapman. Ana endi meni konkret taklifim Qutuzaga. O'sha rahbarlarni ham, o'sha adil kadrlarni ham xususiy sektor tayyorlamas ekan, koptok bo'lib yuraveradi. Mana hozir maktab. Maktabga bitta xususiy sektor zo'r adil kadr tayyorlab bersin. Qani u adil kadrdan qanaqa o'qituvchilar o'tar ekan? Hamkorlik. Hamkor xususiy sektor bilan davlat hamkorlik qilmasa ekan rivojlanish bo'lmaydi baribir. Meni konkret mana o'zimni mana endi chet el universitetida o'qiganman, chet ellarda tajriba orttirganman. Xudoga shukr bilaman chet elda qanaqa. Mana Yaponiya deyapmiz, Germaniya deyapmiz. Siz o'sha yerda o'qib kelgan-ku. O'qib kelganmiz. Lekin siz hozir u aybdor, bu aybdor, u gap emas endi. Konkret yechimni ko'rsatish kerak. Yechim filtrni tozalash kerak. Kim qiladi filtrni? To'g'rimi? Ishga kim oladi? Rahbar. Endi qarang. Rahbar korporativ madaniyatni bilmasa, hozir siz aytdingizki, haligi xodim o'zini haq-huquqini bilish kerak. Endi tasavvur qiling, ishxonada rahbar qattiqqo'llik qilyapti-da, xodim sakrab turyapti. Kechirasiz, meni haq-huquqlarimni poymon qilyapsiz, deyapti. Kechirasiz, bu qani korporativ madaniyat? Bu ishxonada bu xodim ishlay oladimi? Endi Yaponiyada ko'rasiz. Uydan otilib chiqyapti, o'z vaqtida ishga boray deb, lekin ishxonada korporativ madaniyat buzilgan. Rahbar qattiqqo'l, rahbarga xodim sapchiydi. Qani berdi ish, qani natija? Ana endi haqiqiy taklif rahbarni xususiy sektor o'qitish kerak. Bo'ldi, rahmat. Taklif. Bo'ldi, yo'q. Aralashib ketdi. Bo'ldi, yo'q. Bu har kimning fikri. Endi men sizga faqat bitta misol keltiraman, o'zimning hayotimdan. Respublika rus tili va adabiyoti instituti bo'lgan. Literaturni deyiladi. Shu yerga o'sha yillarda qishloqlardan, chunki rus tilini targ'ib qilish davlat siyosatiga aylangan paytda institutni umuman saylov asosida ishga tayin so'zlarni bilmaydigan. Umuman tushuncha yo'q. Bolalarni olib kelib, lekin 5 yilda ichida yuksak darajada davlat siyosati shunaqa bo'lganda, yuksak darajada bilimli qilib chiqarib yubordi do'stim. Ko'p narsa bor, 5 yil ham katta muddat. Bermang diplom o'sha haligi 3 mutaxassisga. Chunki u mayib qiladi, tamom. Hozir eng katta e'tiborni kadrlar masalasida ustozlarga berish kerak. Mana hozir mana men o'zimni soham bo'yicha gapiraman, ichki ishlar va prokuratura sud sohasida nimaga mana shunaqa salbiy o'zgarishlar ko'payib ketgani sababi oldingi davlat rahbarimiz paytida shu qama ko'p shunaqa narsalar bo'ldi, ko'rsatma bilan ko'p bizani sohada, prokuratura sohasi, sud sohasida qamalib ketdi tuhmatlar bilan. Mana hozir yurtboshimiz Shavkat Miromonovich paytida oqlovlar bo'yapti. O'sha qaytyapti, prokuratura ham qaytaryapti, ichki ishlar qaytaryapti, sudga qaytyapti. Men aytmoqchimanki, mayli o'qish, mayli institut o'qib kelar, bilimni zo'r olar, lekin ishlayotgan paytda yaxshi ustoz bo'lmasa shu ishni o'rgatmasa hech qachon yaxshi kadr bo'lmaydi. Bizning o'zimiz mana hozir men 10 yillik advokat bo'lsam, haligacha ustozim bor, haligacha maslahat olaman. Haligacha ishlaysiz o'zingiz. Haligacha. Men aytmoqchi bo'lganim, hozir ustozlardan foydalanib, mana hozir qanchalik
bize de kadrlar meselesi de sudlanganlığını itibarga alışmadı. Lekin chet elda e'tiborga olmaydi shuni. Chunki sudlanganlik holati bo'ladi, avtoavariya qilib, ehtiyotsizlikning orqasidan bo'ladi. Misol uchun boshqa narsaning orqasidan shu narsalarni ham e'tiborga olish kerak. Va kerak bo'lsa, sudlanganlikni e'tiborga olmasdan ishga olish kerak agar yaxshi mutaxassis bo'lsa. Agar shu ishlagan o'zini tajribasi bilan hozirgi yoshlarga ish o'rgatib, salohiyatini ko'tarsa, shunaqalarni ishga qaytarib olish kerak shunaqalarni. Keyin oxirida baribir Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasi vakiliga so'z beramiz. Kardinal taklif bermoqchiman, mumkin desangiz. Murojaatlari bo'ladi. Taklif qarang, birinchi navbatda modomiki shu kadrlarni oliy ta'lim muassasasi tayyorlar ekan, demak, oliy ta'lim muassasasi rahbar xodimlari, rektor, prorektorlarini saylov asosida ishga lavozimga tayinlashni joriy qilish kerak. Bu kim saylaydi? O'sha yerda ishlaydigan jamoa, o'sha o'qituvchi talabalar. Bu nimadan bizni asraydi? Birinchidan bosimlardan asraydi. Boyagi 3ga bitirgan, 2ga o'qiyotgan bolani kimdir bahosini qo'yib ber, bo'lmasam seni ertaga tekshiraman, vazirga omonatlik qilaman, administratsiyaga omonatlik qilaman degan haligi ugroza deymiz, oddiy qaytgan bosimlardan xoli bo'ladi bu bir. Ikkinchidan endi domlalar tomonidan talabaga nohaqlikni oldini olish uchun talabalar tomonidan o'sha o'qituvchilarni professor baholaydigan tizim qilinadi va yilning oxiridagi natijalar ko'ra domlalarni ishdan haydash lavozimi agar joriy qilinadigan bo'lsa, demak o'sha yerda korrupsiyani yo'qolishiga ham hissa qo'sh. Uchinchidan tashqi bosimlar bo'lmaydi. Hozir nima bo'ladi? Men misol uchun bir o'qituvchi sifatida kimgadir 2 baho qo'yadigan bo'lsam, kimdir rektorga chiqadi. Rektor menga chiqadi, men qo'yib berishga majburman. Yo, men qo'ymaganimda boshqa odam bahosini qo'yib berib o'tib ketadi. Nimaga? Chunki qo'rqadi. Rektorni ham vazirlik aniq tavsiyasiga ko'ra bosh vazir, ya'ni Vazirlar Mahkamasi tomonidan lavozimga qo'yiladi. Demak, uni lavozim bosqichlarida kimdir unga gap o'tadigan odam bormi? Agar saylanadigan bo'lsa, unga hech kim gap o'tmaydi. Uni xalq saylagan bo'ladi va xohlaymizmi yo'qmi korrupsiyadan qaysidir ma'noda bu narsa xoli bo'ladi. Xo'p, endi rahmat. Hozir tabiiy savol tug'iladi. Birinchidan, buni biz munosabatda ochiq-oshkora muhokama qilganimizni o'zi korrupsiyaga qarshi kurash agentligi bilan birgalikda kadrlarni tanlash va joy-joyiga qo'yish tizimini shaffoflashtirish uchun kichkinagina bir hissa deb o'ylaymiz. Ikkinchi, shuncha gapirdi kuyib pishib, nima bo'ladi desa, mana Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasidan juda katta mutaxassis kelib o'tiribdi. Bu odam hammasini yozib oldi. Diskda ham yozib beramiz. Bular studiyada bildirilgan hamma takliflarni o'rganib, amaliyotga joriy qiladi. Qolaversa, mana korrupsiyaga qarshi kurash agentligi ham ko'rsatuvimiz bular o'z YouTube'dan ham o'zimiz orqali yozib olib, bular ham tegishli choralarni ko'radi. Chunki hozir O'zbekistonda mana qisqa davrlarda bu men doim bunga juda qattiq ishonamanda, bu mehnat qashqal. Bunaqa bolalar dunyoda yo'qda. Istagan mamlakatga boring, o'zbek bolasi desa mana shunday deydi. Mana siz ham ayting, mehnatkash, qobiliyatli. Faqat shuni bir birlashsak bor-u. Singapur ham bizga o'xshagan odamlar yashaydi. Xudo xolasa sizlarning yordamlaringda yoshlarni kuchi qudrati bilan biz albatta oldimizga qo'ygan maqsadlarga erishamiz. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Salgina birovlar o'ylaydi shunda. Hamma xalq o'zini oldiga mana shunaqa maqsad qo'yadi va erishadi. Shuning uchun birgalikda kurashishni davom ettiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.